Assalomu alaykum. Mana bugun Yekaterinburg shahrida juda ham chiroyli tadbir bo'lib o'tdi. Ya'ni mehnat muhojirlariga, talabalarga, shu yerda yashayotgan vatandoshlarga O'zbekiston Respublikasining rahbariyatining buyrug'iga munosib Namangan viloyati jami masjidlaridan biri
Hasanxon Domilla Ibrohimov kelib, biz talabalarga, mehnat muhojirlariga, vatandoshlarga vatandoshlar bilan birgalikda muloqot bo'lib o'tdi. Muloqot juda ham qiziqim bo'ldi. Hamma kerakli savollarga, berilgan savollarga javob topildi hammaga. Alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, bunaqa tadbirlar, bunaqa tematik tadbirlar Rossiya Federatsiyasi, ya'ni chet ellarda birinchi marta bo'layotganiga aminman. Chunki deganda, mana kelganimga Rossiya Federatsiyasi ta'lim olganimga 7 yil bo'ladi. 7 yil davrida bunaqa tadbirlar hali o'tkazilmagan. O'ylaymanki, bu tadbirlar hammaga, ya'ni talabalarga, mehnat muhojirlariga, vatandoshlarimizga juda ham yoqib tushdi va kelgusida bunaqa tadbirlarning ko'p bo'lishiga ishonib qolamiz. Rahmat, sog' salomat bo'lingizlar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Parvardigor olam, buyuk zotsan, ulug' zotsan. Barchani rizqini berguvchi, taqdirini taqdir qilguvchi, barchani yaxshilik bilan siylaguvchi, rahmat mag'firating bilan o'raguvchi zotsan. Ramazon kunlarida turib o'zingdan yolvarib so'raymiz. Barcha safarda yurgan aka-ukalarimiz, singillarimiz, oliygohda o'sha chet elda, Rossiyada o'qiyotgan barcha talaba uka-singillarimiz, Alloh o'zingga omonat qilamiz. Barchalarini omonda, iymonda, salomatda saqlagin. Oilalarga xursandchilikda qaytargin. O'sha joyda qurilishda ishlab turgan, oshxonalarda va yana boshqa jabhalarda ishlayotgan barcha aka-ukalarimiz, Alloh hammalarini o'zingga topshiramiz. Omonda, iymonda saqlagin. Qilayotgan ishlarini, faizini, barakotini, xayriyati, halolini ko'paytirib bergin. Barchalar otam, onam, bolam, chaqam deb yaxshi niyatda bo'lganlar. Hammalari niyatlari hosil bo'lib so'raganlardan ham afzal holatda oilaga, ota-onani quvonchiga, farzandlarni baxti saodatiga va sog'-salomat qaytishlarini o'zing nasib va ro'zi aylagin. Parvardigor olam, bu o'sha joydagi iftorliklarda xizmat qilgan bu Saidala aka, Bahromjon aka, bu Murodxon akalar, bu Jamolxon akalar, xizmatda turgan Sirojiddin akamlar, barcha-barchalarni Alloh taolo qilgan xizmatlarini qabul qilgin, ishlarini rivojini bergin. O'sha joyda, o'sha yerdagi musulmonlarga, ahli ummat xalqimizga, qardoshlarga, yurtdoshlarga qo'ldan kelganicha mana iftorliklarni qilib uyushtirib, homiylik qilib, mana biz borganda ham o'sha joyda chiroyli xizmatlarni qilishdi. Bu Jamolxon akamlar, Sirojiddin akalar, Murodxon akaning ishxonalari, bu avtosalon Sayyodbek aka, keyin Saidala aka, bu qurilishda ishlaydigan Bahromjon aka, Jamoliddin akalarimiz va o'kishining shogirdlari, barcha homiylarini Alloh taolo qilayotgan ishlarini rivojini bergin, faiz barakotini bergin. Allohim qalblarda o'ylagan maqsadlarni oliysi bir seni bergin. Zurriyatlaridan olim bo amallarini dunyoga keltirib, kamolatga yetkazib bergin. U yerda boshib turgan konsul bo'lib turgan bu Abdusalom akamlarni ham Alloh taolo o'kishini qo'l ostlarida ishlab turgan Samandar Ulug'bek barchalarini Alloh taolo panohingda asragin. Hammalari chiroyli kutib olib xizmat qildilar. Qalbimizdan chin dildan mamnunmiz. Alloh bu qilgan xizmatlarni o'zing taqdirlagin. Farzandlarini baxti saodatini o'tgan ota-onalarni Alloh rahmat qilgin. Bu Abdusalom akamiz yaqin kunlarda Alloh o'zingdan yolvarib so'raymiz, elchi bo'lgan xush xabarini eshitishni Alloh tez kunlarda nasib qilgin. Bu kishini qo'lida ishlatgan Samandar, bu Ulug'bek ukalarimiz ham Alloh martabasini baland qildi. Ularga ham Parvardigora elchilik, bundan-da yuqori martabalarni Alloh nasib etgin. O'sha joyda xalqimizni, o'zbek xalqini o'sha joyda ishlab turgan ahli ummat xalqimizni yaxshi kunida ham, yomon kunida ham o'shalarga dalda yordamchi bo'lib turibdilar. Alloh taolo o'z panohingda o'zing asragin. Parvardigora olam, bizni o'sha joyda borganimizda, ovqatimizni ta'minotida, ko'chada yurishimizda, harakatimizda mehnat qilgan barcha aka-ukalarimiz, Sirojiddin aka, Jamoliddin akalar, Sayyodbek akalar, hammalarni Alloh taolo o'z panohingda o'zing asragin va yana diydori ko'rishishi Alloh taolo xursandchiligida o'zing nasib aylagin. Parvardigor olam, hammalarning qilayotgan mehnatlarini samarasini ikki dunyo lazzatidan bahra olish Alloh nasib etgin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammadi va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.